Muncha issiq e. Aka, Ne? Keldingmi? assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Kiyinlar qani? Hey, kelding. Ey. Kecha mana shuni ermakka boshlab qo'ydim o'zim boshini. Hadi. Страшно. Uni odam ko'rmagan. Qayerdan odam uradi, ila dinozavr tuxumi turibdi taniga. O'sha yo'q, bu qochsak bo'lmaydi bu. Buni qara, bu asteroid tushib ketgan bu uyga. Shu yerda bu tomonlarni kecha cho'p qo'ydim. Hozir ozgina qolgan. Bu devorlar bor hoziroq lazerda. Bu tomonni hali ko'rganim yo'q. Xullas hozir ozgina qolgan cho'layotgan joyi. Keyin mana devor. Doston? Muhammad? Bu qayerga ketib qolding? Qayerga qochyapsizlar? Bu yoqqa keling, uy. Ha?